Assalomu alaykum, bizani kuzatib boruvchi aziz mijozlarimiz, obunachilarimiz. Do'konimiz mana o'z ish faoliyatini boshlab oldi. Do'konimiz ochiq, bemalol kelishlaring mumkin. Manaki, hamma narsalar mavjud sizlar uchun: butsilarimiz, сороконожка larimiz katta, kichik, hamma razmerlarimizdan bor. Bemalol kelishlaring mumkin, sizlarni do'konimizga kutib qolamiz. Mana har xil turdagi yengi uzun, yengi kalta shortsi futbolkalarimiz ham наличие da mavjud. Kattalarniki, yosh bolalarniki, bemalol kelishlaring mumkin. Manaki, sizlarni kutib qolamiz do'konimizga. Pol gedralarimiz, getralarimiz, manaki komplekt dresslarimiz, futbolkalarimiz, вратарь perchatkalarimiz, hamma nimalarimiz, tovarlarimiz наличие da mavjud. Ryukzaklarimiz, sumkalarimiz, manaki, bemalol kelishlaring mumkin. Assalomu alaykum, Futbol Plus muxlislari, mijozlari. Bunaqa luks kopiyadagi yangi trenddagi butsilarimiz ham keldi so'raganlar uchun. Hammasi ipsiz versiya, juda yengil, qulay. Bular yaxshisi, hammasi luks kopiya. Merkurial kutganlar uchun ham keldi. Shunaqa ochiq rangi va siyoh rangidan kelgan, ikki xil rang kelgan. Predator mana shunaqa detskisdan katta razmergacha kelgan. Juda ranglari ham chiroyli, sifati ham a'lo. Yangi trenddagi aerzomimiz ham kelgan, mana shunaqa. Shoshilamiz. Kerak bo'lganlarga. Mana Merkurial mana bunaqa rangidan ham bor.